Assalomu alaykum barchaga. Biz 1-apreldan boshlab ishonch ongi kursini o'tyapmiz va asosiy maqsadim nima sababli ishonch ongi kursini o'tyapman? Bu birinchidan menga berilgan vazifa va ikkinchidan O'zbekistondagi har bir ayol, chekka-chekka hududlarda yashaydigan, qishloqlarda yashaydigan har bir ayolni mana shu ishonch ongiga kelishini juda ham qattiq xohlayman va bu vazifa menga yuklatilindi. Sababi har bir ayol uyg'onishini, ishonchda yashashini, boshqa insonlardan qo'rqmasdan, ularga sevgi, shartsizlik munosabatda yashashini, o'zi xohlagan hayotini o'zi o'y xayollari orqali yarata olishini va har bir ayol qalban manza qilib baxtdan, asl baxtdan, yerdagi baxt emas, asl baxtdan masrur bo'lib yashashini qattiq xohlaganim uchun va menim asli qishloqdan chiqqan qizman, qishloqda yashagan ayolman va qishloqdagi har bir qiyinchilik, qo'rquv, qishloqdagi matritsalarni tushunganim, har birini yashab o'tganim, har birida sarobli bo'lsa, bu vaqtda men uchun og'riqli bo'lgan, har bir og'riqli vaziyatlardan o'tganim uchun shunchalar qattiq xohlayman har bir ayolni ongi uyg'onishini, aslida o'zi yaratuvchi ekanligini, qanaqa imkoniyatlarga, chek-chegarasiz imkoniyatlarga ega ekanligini bilishini, o'zi asl baxt da yashashini xohlayman va shuning uchun ham ushbu kursni tashkil qildim va bu kurs millionlab ayollarga atalgan. Har bir ayol uyg'onsin va bolasini mana shu uyg'ongan ongida tarbiyalab katta qilsin va bolalari tez natijaga erishsin. Har birimiz aslida hozirgi jarayonlarda o'zimizni qutqarishimiz kerak va o'zimiz orqali boshqalarga yordam bergan hisoblanamiz. Ishonch ongi kursi bu aqlan yashayotgan, aqlga, jamiyatga, mana shu matritsalarni o'y xayollariga ishongan insonlarga juda katta yordam beradi. Matritsalar nima? Masalan, san ayolmisan, bir narsa qilishing shart, bir narsa bo'lishing shart. Biz o'z xohishlarimizni, imkoniyatlarimizni yopib, ularga qarshi yashashni boshlaymiz. Mana shu matritsalarda ishonch ongida biz ishonamiz. Bizga har bir kunimiz baxtli o'tishiga va atrofimizdagi shunaqa narsalarni yaratib berishiga ishonishni boshlaymiz. Va mana shu ongga kelish juda ham zarur. Albatta, har bir inson tayyorgarligiga qarab, kelishilgan ssenariylarga qarab keladi. Sizga taklif etildimi, bu imkoniyatdan foydalanib qolishingiz kerak. Ishonch ongi kursi juda katta natijalarga olib keladi. Har bir inson o'ziga ishonchni oldin, bolaligida bo'lgan, tug'ilishidan oldin bo'lgan o'ziga ishonchni qayta tiklay oladi va aqlan emas, qalban yashashni boshlaydi. Butunlay qalbiga o'tadi. Ko'pchilik savol beradi, aql bilan qalbni qanday ajratish kerak? Qanday yashasam men qalban yashagan bo'laman? Buni tushuntirish juda ham qiyin va uni aqlga tushuntirib, uni olib chiqish o'sha vaziyatlardan qiyin. Aslida biz aql ongida emas, aqldagi hayotda o'tirmasligimiz kerak. Ras kvant maydondek unga o'tib olishimiz kerak. Qalban yashaydigan hayotimizga o'tib olishimiz kerak. Hozir juda ham tezlashgan energiyalar va bir nechta o'lchamlar ochiq. 6. sivilizatsiyaga o'tdi, 5. o'lchamga o'tdi yer planetasi va juda tezlik bilan rivojlanishimiz, ongimizni kengaytirishimiz zarur. Bu bizlar uchun oson bo'ladi, tez yashab o'tamiz jarayonlarimizni va ishonch ongi sizni qalbingizga yashashga, hech qanaqa matritsalarni tanlamasdan, matritsalarga ishonmasdan o'zingiz xohlagan hayotingizga yashashingizga olib keladi. Barchangizni yaxshi ko'rib qolaman. Qayerda qanday bo'lishingizdan qat'iy nazar, faqat rivojlaning, o'qing, o'rganing, izlaning, har biringizni rivojlaning. Bu faqat siz uchun katta xizmat qiladi.